kimyoviy reaksiya tezligi 29 test hajmi 5 litr bo'lgan reaktorga 1.4 g etilen va 5.45 g vodorod xlorid joylandi oradan 25 besh sekund vaqt o'tgach 1.29 g xloretan hosil bo'ldi ushbu vaqt intervalidagi reaksiyaning o'rtacha tezligini aniqlang mol taqsim litr sekundda demak reaksiya u'zamiz etilen bor va vodorod xlorid ikkalasi reaksiyaga kirishsa xloretan degan modda hosil bo'ladi ya'ni a modda b modda C modda hosil bo'ladi uh, 1 mol hammasi reaksiyada uh, sixometrik koeffitsientlari ga teng hammasini agar reaksiyani juda bilmasanglar mana shunaqa yozib ishlab ketsanglar ham bo'ladi bu organika kursida o'tiladi bu reaksiya sizlarga agar organika kursini hali o'tmagan bo'lsanglar demak ushbu reaksiyani hozircha yodlab olishinglar mumkin demak biru to'rt gramm etilenni molini topishimiz mumkin etilenni bir moli yigirma sakkiz gramm bo'ladi yigirma sakkiz gramm taqsim mol mayar massasi biru to'rtni bo'lamiz yigirma sakkizga nol butun nol mol chiqadi va hajm berilgan 5 litr konsentratsiyaga ham o'tib olamiz birdaniga nol butun mol taqsim litr konsentratsiya bo'lgan etilenik. 0.01 mol taqsim litr endi xuddi shunday qilib vodorod xloridni ham hisoblab olishimiz mumkin vodorod xloridni 1 moli

demak nol butun nol uch mol taqsim litr konsentratsiya bo'ldi nol butun nol bir demak etilenda nol butun nol uch vodorod xlorid ikkalasi 1 bir molga 1 mol reaksiyaga kirishadi demak lekin konsentratsiyalari har xil ekan yigirma besh sekund vaqt o'tgandan keyin biru yigirma e to'qqiz gramm gram xloretan hosil bo'ldi xloretanni massasi ikkalasini e massasi yig'indisiga teng ya'ni 28 sakkiz plyus o'ttiz oltiyu beshga demak oltmish yarim bo'ladi buni massasi Egalasini yig'indisi ya'ni gram taqsim mol bizga berilgan 129 yuz uni bo'lsam oltmish to'rt yarimga nol butun nol ikki mol kelib chiqadi besh litrga bo'lsam konsentratsiyaga o'tib olaman nol butun nol nol to'rt mol taqsim litr konsentratsiya kelib chiqdi bu hosil bo'lgan modda nol butun nol nol to'rt mol taqsim litr konsentratsiyada hosil bo'lgan demak bulardan ham xuddi shuncha reaksiyaga kirishgan nol butun nol nol to'rt mol taqsim litr nol butun nol nol taqsim litr nol butun nol bir bor edi demak nol butun nol ortib qolgan bundan bundan ortib qolgan nol butun nol uch bor edi nol ortib qolgan bundan demak mana shunchada reaksiyaga kirishgan 25 besh sekund vaqt ichida 25 besh sekundda nol butun taqsim litr modda reaksiyaga kirishadi yigirma besh sekundda bizga aytyapti tezlikni toping mol taqsim litr sekundda -ta, ya'ni bir sekundda qancha modda reaksiyaga kirishadi yigirma besh sekundda shuncha reaksiya kirishgan bo'lsa bir sekundda qancha bu chiqqan narsani yigirma beshga bo'lishim kerak degani demak bu yerdan javob chiqadi nol butun nol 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 o'n olti nol taqsim litr sekundiga bu degani biru olti 4 degani biru olti 4 mol taqsim litr sekundiga modda reaksiyaga kirishadi degan javob olishimiz kerak